Assalomu alaykum. Avtoshahar va Zuhur do'st kanal obunachilari 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni. Hamma ustozlarimizni tabriklaymiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat shunchalik ta'lim berganlaring uchun. Boshlaymiz. Namangan mashina bozori turibmiz. Bir 07 bo'ldi, ancha bo'ldi, bir 2 oy bo'ldi sem qilib. 07lar va narxlar ko'rsatib ketaylik. Mana namanganlik mana akalarimizdan mana boshlaymiz. Sotiladigan mashinalar bo'lsa tepadagi raqamlarga menga murojaat qilsanglar, mana ko'pchilik sotdi. Uyingizda bemalol o'tirib fotografiya texnikani YouTube'ga yuvoshni reklama qilib beramiz. Aloqaga chiqib tepadagi raqamlarga boshlaymiz aka. 2008-yil, mana 163 000 probek bo'pti. Kraska qanaqa dedingiz? Orqa krilloda, klient tomon. Orqa krilloda bor ekan o'rtoqlarim, diskalarda. Voy, o'. Mazak va. Nima deysiz? Original diska aylanmaydi. Haligi yursi ham de turadi. Voy balani. Qancha qoldi? Sir bo'lmasa endi haligi. 1000 dollar yaqin. Tutu va. Baloni bilanmi? Baloni bilan. Baloni bilan 1000 dollarga yaqin deyaptilar. 16 lik balonlar zo'r yarashdi to'g'risi. Bir yursa ko'rsatardim endi bozor turibdi-da. Hop, mana shu yerda kapot ostini ko'rib ketaylik. Kapot ostida 6 motor, ha? Injektor. Injektor. O'sha injektor 6 motor bo'ldi. Ko'ringlarchi. Xudo xolasa, mana. To'ldirmaydi-da. Motor zo'rmi? Motor zo'r. Muammo yo'q, xudo xolasa. Bo'ldi. Oba, o, o'zini bakovi. Shuni qilamiz. Yengil tonirovkasi bormi buni? Tonirovkasi bor ekan. Xo'p, salonlarni ko'ringlar. Pultda bor aka. Pulti ham bor. Pulti bor. Sidenaga chexollar qilingan bor. Linonium, polik, maytafon kolonka, xullas hamma yo'g'idan bor. Zo'r. Tayyor. Hamma narsasi ham. Tayyor ekan mana. Eshiklari ham cho'tki. Aka shu gaz balonni. Nechta bu aka? 85 talik. Temir gaz balonlar. Tayyorlarni ko'ringlar, zapaskasi bor. Xullas, tayyorlagan puliga nima dedik? 5,5 ming kami bor. Qaysi tarafda dedingiz? Orqa krilloda. Mana shu yerda kraskasi. Mana shu yerda kraskasi bor deb aytishyapti. Mana telefon qilsanglar 5,5 ming kam bor. Bu variant bartiri bormiki? Naqdga faqat. Qani, bering telefon raqam. 91 lik. 177. 16 66. Telefon qilinglar, mana semyorkani chotki diskalari bilan 5,5 kam bor telefon qart qilib olasiz aka. Xudo xolasa javob mashinaga muammo bo'lmaydi. Bu odam baraka topa oladi. Baraka topa. Dokument muammo yo'q. Yo'q, bo'ldi. Xudoingiz bersin aka. Rahmat. 2010-yil VAZ 07. Kraska qanaqa? Nima deysiz? Tomdan pasti aytib aytdi bor deb ma'lumot berishyapti. Puliga qancha ekan? 4300 kami bor, ha? Kami bor. Bu ham o'sha 6 injektor bo'ladi-da. 6 injektor motordan. Qiziq. Mana qo'shtirguncha orqa oldini bitta ko'rsatib beraman. Qiziq qallar bo'lsa. Haligi pulini oldindan so'rayapman. Bunga e'tibor qilasizlar. Olgan maqtasang qimmat etadi degan gaplar bo'lmasin degan maqsadda mana yurkalari 6 injektor motor. Nima deysizlar mashinaga? Sumka bo'pti va sumkasi bo'lgan ekan. Mana mashina sumkasini aytmoq, sumka bo'pti. Так. Fizikardan bakovoylar, sidenalar, bar, xullas hamma yo'g'i bor. Salomchida 07 bozor juda torligi uchun aybga buyurmaysizlar. Aytgan joylaringni, aytgan joyidan
aytgan yerini aytgan yerini ko'rsatayotgan bo'lsam o'sha gap Murod o'zi qani 300 oq ko'raylik pullari bor ekan ha pullari bor hop nechta 65 talik kelinchi 65 talik zapaskasi bor diskasi ham bor ekan mana taglari pulu neç puldu var odik? 4300 kan bor telefon qilaveriz. Qani telefon raqam beringchi? 90lik 214 81 41 ismingiz? Umurxon. Kim? Umurxon. Amirxon ha? Ha. Umurxon deb yozib qo'ysa, dokument muammo bo'lmaydi. Yo'q, to'g'ri. Variant barter qilib beramizmi? Ha, yo'q, unaqa bo'lish kerak. Bo'ldi. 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 Ayting bozorlaring bersin ha. Rahmat ha. Mana bu yaslardan. Ana kerakchiga. Aka yiliga necha buni? 2008-yil. Kraskachi? Necha? 30%. Puliga qancha ekan? 4.5 ming terishtirib beriladi. Bu ham 6 injektordan ekan, mana qiziq edi. 30% kraskasi. Qayerlarda ekan asosan kraskasi? Paslarda bor. Bizlarda mana balonlarimiz hozir probka bo'yasizlar, damas, oldini ko'rsatib qo'yganmiz. Aka shuni ko'rsatib beray, salon maylimi? Endi rezida qilamiz. O'ynaylar, ana ekan ha, knopkadan qilinib, elektroniga qilib qo'yilibdi. Sidenaga chexollar taqilgan, taglar linoleum, pul hamma yo'q bo'pti aka, ha? Tepa obshivkalar o'zinikidan bar. Pioner magnitola yaxshi 2000 necha dedingiz 8 probega nima emas ha yo'q probega hisoblanmaydi ha magnitofonlari bor nechta bu 80 talik bu temir ha zapaskasi yo'qmi qilib beramizmi Qabirlar bo'ldi. Nech pul dedingiz? 4.5 ming kam bor. Kamchilik yo'q, xudo xolasa boshqa. Bo'ldi. Motorlar muammo bo'lmaydi, ha? Motorlar muammo bo'lmaydi. Aka, kelishib qolsangizcha variant qilib berasizmi? Yetmay qolsa qilib beramiz-a. Naqdga. Barterchi. Nimaga? Nima deyo, ha, nimaga, mana razdisi. Bo'ldi. Bo'ldi. Bering telefon raqam. 99lik 364 71 17 ismingiz nima aka? Boburjon aka. Telefon qilib olsa o'rtoqlar, dokument muammo bo'lmaydi. Hamma yoq joyida. Rahmat aka, bozoringizni bersin. Mana qop qorasidan qiziqqanlar bo'lsa, hozir so'raymiz, sizga motor xonat. Hop. Qop qora mana katta bolalarni o'layotsizdan deb. Bitta diskani qo'yib olib, unga seylar endi balonlar yangi yili kimdan bu sumka bo'lgan bo'lmagan ha sumkasi sumkasi yo'q yo'q yili nechi buni 2012 gap yo'q buni yili yangilardan ham bor ekan 2012 kraska toza oba toza top toza mana top toza puliga qancha ekan 7 mi kamı var? 7 kamı var. Gelişler de. Hani. Tazastan'a mı çıkarın? 07'nin diğerler bulsa. Kultu var ekene. Kultları var. 2012. 67 bin yürüyen. Halalı şu. Ya. Şunkası. Bu Tanerovka bugün. Nasıl var ha? Ruhsat olmaz. Aldı gel. Ruxsatnomasi yo'q. Hop, taglar mana poligdan qilinibdi. Toza kraska. Mana sinjinolar. Xullas maza. Nolitgan qiliq qilib oldim to'g'risi. Nolitlar ham bu mashinalar bor. 67490 ko'rsatilyapti. Endi so'rab olasizlar boshqatdan. Qancha 7000 ekan.
Tap tazası, kolonkaları mı ne? Morakan. Gaz balon var mı? Yok, benzin. Benzin. Sen açın içi. Şimdi hakikaten bundan bir ağırken de metalla uçurup bozuyor, benzin de yürür artık yakışa. Bu oldu hani. Ana tabi. Yetken varken, aga şimdi yetmeye kalışı var da mı? Adamlardan sonra 5 pulu olsa geliştir bir anız mı? Yok, nakit yok. Nakit ya. Var tepçi? Var tepçi, nakit ya. Verin telefon rakamı hani? 99. 99 lik. 32. 222. 75. 35. 35. İsminiz ne? Bahadır. Bahadır Bey'le mazut dostlar. Bozarız versene. Ana. Kat parası kadar geldiler burası. Üzerinde aldıdan kurstalma yapan kurupka. Hem yok damaz. Ul bu. Nevete gün ul yetti. Sizler damak kim? Ana kimden verin sen? Gel. Bu yegası yok ul yetti ne? Şunka vuptu bari. Şunkası var. İki motorlu yazılım yaptı. 213 yazı koydu. Neyse gel. İnjektör mü? Siz kim asıl bakalım? Yok yok, bizden ben geldim. Sizden mi? Yeni ne için onu? 2008. 2008. Yaxşı. Bu klassik qanaqa ekan? Toza. Ye, malades. Puliga? 4.5 ming. Kami bor, ha? 4.5 ming kami bor, toza deyaplar, bir tekshirib olasizlar, lekin. Mana ko'ringlar. Sensorlar bo'pti. 4.5 mingdan bo'lib, mana ko'rib turibsiz. Salomlar, yaxshi. Pioner magnetola. Orkası kolonkalar. Zapaska var. Hop, ne işte alayak bu? 65 talik. Ana tabiylara. Maske ama geldi bunu kunda kalıs. Motorlarda işi var mı? Yok ya, adam geldi de. 213 motor mu? Şuna kayıka ne var? Vallahi. Hani telefon rakam verin ki? 95'lik. 95'lik. 097. 93 00. İsminiz? Cahangir. Cahangir Begüm Arzu Turosa. Dokument muamma yok. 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 Joyda. 4.5 ming. Kami bor. Variant barter qilib beramiz. Yok. Bo'ldi. Bo'lgan. O'zingiz bersin-a. Voy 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 jonangan, jonangan, ko'ringlar. Egasi yo'q ekan to'g'risi. Egasi yo'q bo'lsa olib ketaveray. Qiziqishi bo'lsa qo'yaveray. Egasi edamiz aka. Egasi kelmadimi? Mana u siz o'rindanmi? Yilini ham bilmaysizmi aka? Zo'r chiqib qo'yibdi aka. Bu o'sha sal orqalar tushirilgan, hali styling qilinibdi-da. 17'lik balon diskalar, vay maladies, havas qildim. Asi. Sizlarga savol, stalnoy rang faqat shu 07 gerachada bilasizlarmi? Boshqa mashinalarga qaragan. Prostoyroq ko'rinadi-ku, 07 ga vashu bogatiy qilib ko'ringlar, stalnoyda. O'sha kul rangdan biz tilda aytsak. Ko'ringlar. Azar. Egasi kelyapti bozordan, egasi bo'ldi. Qani telefon raqamlari bo'lganda edi? Sizlardan emasmi akalarmi? Yo'q. Telefon telefon raqamlar. Mashinalar diskasi ochib qo'yadilar. Xo'p, mayli. O'sha bizda yo'q o'sha. Ha, yo'q. Yili necha aka bular? 2011-yil. 6 injektor motordan, ha? A? Motor 6 injektordan. Nima deysiz aka, mashinaga bitta ma'lumot bering, kraska qanaqa? O'zingiz olganmisiz yo? Necha yil mindingiz aka? 2 yil mindi. Xudo xolasa, muammo yo'qmi? Mening holatim yo'q. Kraskasini aniq bilmaysiz. Bo'ldi.
Probek kaç kaç? 180 bin yaşayın. Hop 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 hop. Şunka bu da? Şunkalar bu da. Ona bak bu yukarıları. Hopa. Bar. Pioner. Makada kalonkalar var. Ne diyorsunlar? Stoykalar ha. Gaz balon kana kalka. Temir işte. 65 tane. Açı verin kalka. Neç tane dediniz? 75 tane. Pulga qancha aka? 4800 kelishtirib beringlar. Bo'ldi. Qani telefon raqam berib yuboring. 99 lik 644 644 24 25. Isminiz nima aka? Abdulmajid. Abdulmajid aka deb murojaat qilsa, variant barter qilib beramizmi aka? Bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. Ha. Ular ana şimdi her gün standa ne oluyor diye geldim. Şu, yine bir ölüşün onu alt taraflar geliyor. Oluyor bir abuz okul dedik bana. Oo, şimdi onu bir abuz okul geldim. Like dayı mesela, onu halasak. İngi videoda görüşmek için ama.